Yine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir gün ederler ki, ben adam bolalarının en uluğum dediler. Fahr emas, mahtanışmaz buldular. Şimdi bu hadiste az bo'lgan voqealigi shunaqa bo'lganki, bir kuni Rasululloh sallallohu alayhi vasallam hujralardan chiqqanlar, shu chiqib to masjidga kelganlarcha 5-6 sahobalar gaplashib o'tirishdi. Shu gaplashib o'tirishgan paytda aytdilarki, birlari eshitdi, Alloh subhanahu va taolo Musoga o'zini kalomini yetkazgana qanaqa fazilatli zot. Isoni Alloh subhanahu va taolo Ruhulloh qildi, yana Kalimulloh qildi, o'zini nafasidan puflab va qolaversa chaqaloqli paytlarda ham gapirdi. Odam alayhissalomni safiyulloh qildi, ya'ni mahluqotlar ichidan tanlab olingan degan. Hazrati Ibrohim alayhissalomni halil qildi deb o'tgan payg'ambarlarning hammasini fazilatlarni sahobalar gaplashib o'tirishdi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam chiqdilar-da, haqiqatda Alloh taolo odamni safiyulloh qildi, Ibrohim halilloh qildi, Musoni kalimulloh qildi deb hammasini fazilatlarni gapirib-gapirib, bu fazilatlarni tasdiqladilar payg'ambar. Va ulardan ham ko'ra u zotni o'zlarini fazilatlari yuqori ekanligini zikr qilib aytdilar-ki, ben adam bolasını en uluğuma, bu fahirlenişmez. Mahtan şunu dökkenmeyi oldular. Ben kıyamet günü yer undan birinci yorulup çıkartan kimse vardır. Kıyamet kaim bulup, zilzile bulup, yer özdegileri hemmesini çıkardı. Hemme insanlar kıyamet mahşargahına çıkan payıda. En birinci çıkartan yer yorulup undan çıkartan kimse ben bulamam. Birinchi shafoatchi va birinchi shafoati qabul qilinadigan inson ham man bo'laman. Qiyomat kunida mani qo'limda ham bayrog'i bo'ladi. Bu fahrlar ish emas sizlar. Yana davom etadiki, jannatga ham birinchi kiruvchi inson man bo'laman. Har birta shu so'z aytganlarda fahr emas deb, ya'ni bu maqtanish uchun aytayotganim yo'q. Bor haqiqatni gapirib qo'yaman sizlarga degan mazmunda aytdilar. Alloh subhanahu va taolo fahri koinot bo'lgan Rasul akram sallallohu alayhi va sallamni bir qisqagina bir fazilatlarni eslab o'tdik. Alloh subhanahu va taolo mana hozir qanaqa go'zal ekanliklarini, qancha xulqi odob egasi ekanliklarini aytib o'tdik. Bu gapirganimizdan biz eplab gapira olmaymiz, o'qiganimizni ham ko'rganda tushunib tasavvur qila olmaymiz. Duo qilaylik Alloh subhanahu va taolo ana shunday go'zal xulq, go'zal siyrat, surat egasi bo'lgan zotni qiyomat kunida ko'rish Alloh hammamizga nasib etgan. Ota-onalarimizga ham, ustozlarimizga ham, zurriyotlarimizga ham, jami mu'min va mu'minalarga nasib etgan. Rahmat.